Pulinglarni ko'paytirib olishinglar mumkin bo'ladi. Demak, ushbu saytning ссылка si videomiz pastida описание da hamda закрепленный комментарий da bo'ladi, do'stlar. Ссылка orqali o'tasizlar, sizlarni mana shu saytga olib o'tadi. Agarda ushbu saytda yangi foydalanuvchi bo'lsanglar, bu yerda ro'yxatdan o'tish tugmasini bosib, ushbu qatorlarni to'ldirib chiqib, oxirida "Men roziman" deb галочка qo'yib, ro'yxatdan o'tish tugmasini bosib, ro'yxatdan o'tishinglar mumkin bo'ladi. So'ngra pul ishlashni davom ettirsak ham bo'ladi. Agarda уже ushbu saytda o'zinglarni akkauntinglar bo'lsa, bu yerda bor yo'g'i kirish tugmasini bosib, o'zinglarni akkauntinglarga kirishinglar mumkin. Shundan boshlaymiz, 28 foizli summa 10 ming bilan boshlaymiz demak. Xo'p, ketdik, 3 marotaba mag'lubiyatni kutamiz yuqorida. Berdi сразу. Xo'p, дальше 1, 2, 3, yana berdi. 2, 3, yana berdi. 1, 2, 3, mana bo'ldi mag'lubiyat. Endi 9% qo'yamiz-da, summani 2 barobarga ko'paytiramiz. Pastgani bosamiz, сразу berdi. Mana ko'rishinglar mumkin. Balansimiz 500 ming so'mdan 1 million 26 ming so'mga ko'paydi. Demak, xuddi shu tarzda sizlar ham o'ynashinglar mumkin bo'ladi. Ya'ni xohlasanglar, mana shu taktikadan foydalanib ishlasanglar bo'ladi, do'stlar. Faqat men misol uchun 500 ming bilan kirdim. Sizlar kichikroq summa bilan kirib va mana bu yerda stavkada ham, summada ham salgina kichikroq summani qo'ysanglar bo'ladi. Kelinglar, hozir yana salgina o'ynab ko'ramiz, do'stlar. Sxema o'xshayapti. 28 qo'yamiz-da, 20 ming so'm bilan o'ynaymiz, mayli. Yuqoriga 1, mana сразу berdi, ko'rishinglar mumkin. 1, 2, 3, bermadi. Demak, foiz 9 qo'yamiz-da, 2 barobarga ko'paytiramiz summani 40 ming so'm bilan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mana yettinchisida berdi, do'stlar, ko'rishinglar mumkin. 1 million 181 ming so'm bo'ldi. Yetadi, do'stlar, man boshqa o'ynamoqchi emasman, yetadi. Juda yam yaxshi summa qilib oldik pulimizni. Endi pulimizni yechib olishga qo'ysak ham bo'ladi. Demak, bu yerda pul yechish tugmasini bosamiz. Hozir bu yerda, mana qaranglar, Uzcard hamda Humo kartalarimizga yechib olsak bo'ladi. Man Uzcardga yechib olaman. Hozir karta raqamimni yozamanda, summani yozib qoldirib, yechish tugmasini bosamiz. Xo'p, do'stlar, mana barcha qatorlarni to'ldirib chiqdik. Karta raqamini ham yozdim и summada 500 ming so'm yechib olaman. Nimaga desanglar, o'zim kiritgan pulni yechib olyapmanda и qolgan pulni yana оборот qilib ko'paytirishga harakat qilaman va Xudo xohlasa, keyingi videolarda ham sizlarga yangi-yangi taktikalarni ko'rsatishga harakat qilaman, do'stlar. Demak, bu yerda yechish tugmasini bosamiz. To'lov muvaffaqiyatli yaratildi deb yozib qoldirilyapti, do'stlar, ko'rishinglar mumkin. Mana pastga tushadigan bo'lsak, bu yerda уже заявка turibdi, do'stlar, ko'rishinglar mumkin. Demak, hozir pullar manga yetib kelishi bilan yana video.